kuni kecha Davlat kadastrlar palatasi Surxondaryo viloyat boshqarmasida 2022 yilning 9 oy davomida amalga oshirilgan ishlar hamda sohada olib borilayotgan o'zgarishlar va yangiliklar yuzasidan matbuot anjumani o'tkazildi. Anjumanda Davlat kadastrlar palatasi Surxondaryo viloyat boshqarmasi boshlig'i hamda ko'chmas mulk huquqlarini davlat ro'yxatini o'tkazish bo'limi boshlig'i, qolaversa qator mutasaddi rahbarlar va ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etishdi. Matbuot anjumanda O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2016 yil 3 avgustdagi Jahon banki ishtirokida ko'chmas mulkni ro'yxatdan o'tkazish va kadastr tizimlarini modernizatsiya qilish loyihasini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 2571 sonli qarori ijrosini ta'minlash maqsadida UzCard dasturi ishlab chiqildi. Hozirgi kunga qadar ushbu tizim orqali 43081 ta holatda 1,110,560 gektar qishloq xo'jaligi yerlari hisobga va ro'yxatga olinganligi va ko'chmas mulk obyektlarining davlat ro'yxatidan o'tkazish sohasida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 29 dekabrdagi ko'chmas mulk obyektlariga bo'lgan huquqlarini davlat ro'yxatidan o'tkazish tartibini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 1060 sonli qarori yuzasidan 44 mingta murojaatlar kelib tushgan. Shundan 731 tasi Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan bekor qilingan, 9481 tasi rad etilgan, 191 tasi jarayonda, 2616 tasi to'lov jarayonidan, 31103 tasi belgilangan tartibda davlat ro'yxatidan o'tkazilgan. So'nggi yillarda barcha sohalar kabi kadastr sohasi ham juda katta yangiliklar, o'zgarishlar bo'lib kelmoqda. Jumladan kadastr sohasida bo'layotgan o'zgarishlarni fuqarolarimizga, ommaga yetkazish borasida Davlat kadastrlar palatasi Surxondaryo viloyat boshqarmasi tarafidan media reja ishlab chiqilgan bo'lib, media rejaga asosan har oylik, choraklik va o'tgan davr mobaynida matbuot anjumanlari, fuqarolarga tegishli tartibda matbuot anjumanlari orqali ma'lumotlar Davlat kadastrlar sohasida bo'layotgan yangiliklar to'g'risida axborot berib kelinmoqda. Xuddi shunday navbatdagi bugungi matbuot anjumanimizda Davlat kadastrlar palatasi Surxondaryo viloyat boshqarmasi tarafidan joriy yilning 9 oy davomida bajarilgan ishlar yuzasidan hisobot berib o'tildi. Matbuot anjumanlari media rejamizga muvofiq bundan keyin ham doimiy ravishda o'tkazib boramiz. 2022 yilda jismoniy va yuridik shaxslardan jami 41129 ta buyurtmalar kelib tushgan. Shundan 778 tasi Davlat xizmatlari markazi tomonidan bekor qilingan, 8257 tasi rad etilgan, 2013 tasi to'lov jarayonida hamda 30031 tasi kadastr pasporti shakllanib berilganligi xususida ma'lumotlar berildi. Tadbirda yig'ilganlar, xususan ommaviy axborot vositalari xodimlari tomonidan berilgan qator savollarga mutaxassislar tomonidan batafsil javob berildi.